Kitobchilik ishi kitob bosish paydo bo'lishidan bir necha ming yillar oldin mavjud bo'lgan. Xususan O'rta Osiyoda yashovchi xalqlar miloddan avvalgi asrlarda yo'q, kitobchilik ishlari bilan shug'ullanganlar. Yurtimizda arablar istilosiga qadar anchagina nodir kitoblar yaratilgan. Aytish joizki, Turkiston jadidlarining yetakchi namoyandalari Mahmud Xo'ja Behbudiy, Munavvar Qori Abdurashidxonov, Abdulla Avloniylar milliy davriy nashrlar faoliyatini tashkil etish va yo'lga qo'yishda beqiyos hissa qo'shganlar. Nashriyot bosma mahsulotlari chiqaradigan korxona muassasa sifatida Yevropada 16 asrda paydo bo'ldi. Bosma xonalarining yiriklashishi, ayrim kitoblar nashri ustida uzoq muddat ishlash, ishchi kuchi hamda texnika va mablag' bilan ta'minlash, kitob savdosini tashkil etish zaruriyati maxsus kasb egalari, matbaachi, noshirlar paydo bo'lishini taqozo qildi. Yurtimizda birinchi noshirlik ishlari, gazetalar va kitoblarni zamonaviy tipografiyalarda bosib chiqarilish jarayoni qachon boshlandi? Bugun ko'rsatuvimizda yurtimizda noshirlik tarixiga bir nazar solamiz. Shunday qo'lyozmalar bor bizda. Bitta ikkita emas, nihoyatda ko'p. Miniatyuralar ishlangan, naqshlar ishlangan. Shuni bosma qilsangiz, qo'lyozmaday chiqmaydi. Sifati uni hech qachon takrorlay olmaydi. Balki ajdodlarimiz urinib ko'rgandir. Ehtimol shundan ko'ngli to'lmagandir. Shu sababdan qo'lyozmalar bizda eng katta e'tiborda turardi, hujjatlargacha. Chunki hujjatlarni ko'rsangiz hayratda qolasiz. Men ko'proq vaqt hujjatlarni ko'rganman. Tepasiga shunday lavhlar, naqshlar, bezaklar ishlangan. Keyin ora-orada xuddi bulbulning qanotiday yana naqshlar ketadi. Yozuvdan tashqari shuni boring bir 3 metrligini olaylik. Shuni yozib ko'rasiz. Birinchi galda, birinchi o'rinda. Onun tuzilishi e'tiboringizni tortadi. Agar yozuv qog'oz zararlanmagan bo'lsa, undagi naqshlar shunday turibdi, xuddi kecha chizib tugatilganday. Yoki hozir chizib tugatilgandaydi. Mana shunday dunyo bizning ajdodlarimizni tortib ketdi. Bu o'ziga xos insonning ruhiyati bilan, ma'naviy olami bilan, keyin barcha tuyg'ulari bilan qorishib shakllangan bir ijtimoiy hodisa edi. Bosmaxona deydiganimiz uskunalarning yig'ilgan, to'plangan joyi va gazeta jurnal chiqaradi. Qadimda zargarlik do'konlari bo'lgan, uyushgan zargarlar bo'lgan. Ana o'shalar muhrlarni, yozuvlarni, qoliplarni, bunday narsalar olinadigan qoliplarni yozib olinadi. Yasagan-ku. Ancha uskunalar bilan vazifasi bilan ularga farqi yo'q. Ammo bu ilm-fanning, texnikaning rivojlanishi ta'sirida mukammallashib kelyapti. 1850-yilda hozir biz tasavvur qiladigan uskunalar paydo bo'ladi. Bu ham Angliyada. O'sha uskunalar odamning qo'li bilan emas, bug' mashinasiga ulanadi. Keyin xuddi kemami, mashina deymiz, ulovlar, aptalovlar deymiz. Shularni ichidagi unsurlarni aylantiradi-ku. Shunday qilib odamsiz u tez chiqara boshlaydi. Odam 1 soatda 50 ta, 100 ta chiqargan bo'lsa, varaqni yozuvlar. U endi 800 tagacha chiqargan. Mana bu oxirgi nuqta 1857-yil. U keyin Yevropaning boshqa davlatlariga, shaharlarga tarqala boshlaydi. Rossiyaga ham 1860-yillardan keyin kirib keladi. Endi bizniki 1870-ga to'g'ri kelyapti. Biz juda ham keyin olmaganmiz. O'sha uskuna dunyoda kashf qilinib, ya'ni tez ishlaydigan, qo'lsiz ishlaydigan. Dunyoga tarqalganda bizga ham 20 yilda yetib kelgan. Aslida qiziq jarayonda o'zining shu bosmaxonaning o'zining tarixi 40-yil deb olaylik shartlar ravishda 1857-yilgacha xuddi biz ko'radigan, hozir tasavvur qiladigan uskunalar o'sha paytdagi tez 500 tadan 1000 tagacha chiqaradigan uskunalar paydo bo'lgan. 1870-yil 10-mayga borib taqaladi, yangi taqvim bilan hisoblaydigan bo'lsak, chunki aynan o'sha kuni Toshkentda birinchi gazeta chiqadi. Turkistanskiy vedomosti rus tilida chiqadi, ya'ni Chor Rossiyasi davrida. Eng qizig'i
o'sha paytda rivojlangan boshqa davlatlarda hali gazeta haqida gap bo'lishi mumkin emas. Misol uchun Yaponiyani oladigan bo'lsak, ularda 1872-yil chiqadi, ya'ni O'zbekistondan keyin 2 yildan keyin Yaponiyada gazeta chiqyapti. Koreyada esa yana 10 yil o'tgandan keyin chiqadi gazeta. To'ranning matbuotiga kelib taqalsa, juda ham ko'pchilik, albatta bu to'rda davrlarda suhbatlar bo'lgan. Juda ham ko'pchilik bu soha Turkistonga Rossiyadan kirib keldi. Ruslar olib keldi. Mana shu fikr, shunday mulohaza butunlay ustuvor. Agar uskunalar va gazetalar orqali fikrlaydigan bo'lsak, ularning tarixi chiqishi bo'yicha bu to'g'ri. Ammo orqaga tikilib qarasak, bu sohaning tarixi kutilmaganda o'zimizda ham ko'rina boshlaydi. Turkiston mintaqasida noshirchilik, matbuot sohasidagi faoliyatlarni boshlang'ich nuqtasi 19. asr 70. yillarga to'g'ri keladi. Aynan o'sha davrda 19. asr 70. yillarida Turkiston Rossiya bosqiniga uchragandan keyin rus mustamlakachi hukumat bu yerda o'z g'oyalarini o'rnatish, o'zini mafkurasiga xalqni bo'ysundirish maqsadlarida matbuot sohasini rivojlantirishga e'tibor qaratdi. Noshirchilik ishlarini yo'lga qo'ydi va tabiiyki bu noshirchilik matbuotchilik ishlarida dastlabki urug'i e'tibor gazeta, ya'ni rasmiy o'laroq Turkistanskiy vedomosti gazetasining nashriga urg'u berdi asosiy e'tibor. Lekin o'sha davrda Turkiston mintaqasidagi xalq aholining katta qismi bu rus tilida nashr qilinayotgan adabiyotlarni, gazetalarni hali tushunmasdi, anglamasdi. Bu esa mustamlakachilarni yana bir bor o'ylab ko'rishga majbur qildi va xalq tiliga, aholining tiliga yaqin bo'lgan yoki bo'lmasam, aynan ularni tilida chiqariladigan bir gazeta g'oyasini o'ylab ko'rishga sabab bo'ladi va natijada Turkistanskiy vedomosti gazetasiga ilova bo'laroq 1873 yildan boshlab Turkiston viloyatining gazeta nomli gazetani chiqarishni yo'lga qo'yishadi. Matbuotchilik, noshirchilik ishlari xuddi shu jarayondan boshlanadi. Arxiv hujjatlarini o'rganar ekamiz, 20 asr boshlariga kelib 25dan ortiq bosmaxona borligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Farg'onada esa 30dan ortiq tosh bosmaxonalar mavjudligi haqida ma'lumot beriladi. Samarqand viloyatining o'zida 18 ta tosh bosmaxona bo'lsa, shundan 16 tasi bevosita Samarqandning o'zida joylashganligi haqidagi ma'lumotlar keltiriladi. Bir qator ma'rifatparvarlarimiz tomonidan o'sha davrda o'sha kitob nashr qilish yoki gazeta nashr qilish harakatlari amalga oshirilganligini ko'rishimiz mumkin. Xususan Toshkentda G'ulom Hasan Orifxonov tomonidan bevosita o'sha Toshkentning markazi o'sha Chorsi bozori atrofidagi o'sha Kallaxona mahallasida uyida ana shunday kitoblarni muqova qilish, qolaversa o'sha kitob san'ati bilan shug'ullanuvchi bir qator ishchilarni ishlatganligi va u joyda keyinchalik o'sha tosh bosmaxona bo'lganligi haqidagi ma'lumotlar keltiriladi. Bu joyda, ya'ni o'sha G'ulomiya kutubxonasini ham tashkil etgan bo'lib, manbalarda keltirilishicha u joyda ana shu 19. asr oxiri, 20. asr boshlari, qolaversa hattoki 16. asrgacha bo'lgan qator asarlar jamlanganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Xiva mintaqasida ham, Xiva xonligi hududida ham ilk matbuot nashriyot ishlari yo'lga qo'yildi. 1873-74 yilga to'g'ri keladi. Xivaning o'sha paytdagi hukmdori Muhammad Rahmon II tashabbusi bilan Erondan ilk tosh bosma olib kelinadi va u tosh bosmani faoliyatini yo'lga qo'yish va xivaliklarga u tosh bosmani qanday ishlashini, nashr ishlari qanday bo'lishini o'rgatish uchun Otajon Abdalov ismli bir kishini biriktiriladi. Otajon Abdalov boshchiligidagi bu guruh Xorazm hududida alohida mustaqil ravishda bu nashr ishlarini rivojlantirishga kirishadi. Va u yerda ilk ko'proq kitoblarni nashr qilishlariga e'tibor qaratildi va birinchi bo'lib Abu Nasr Farobiyi Bolalar tarbiyasi nomli kitobi nashrdan chiqarildi. Va undan keyin Xorazmdagi ma'rifatparvar ziyolilarning, shoirlarning, adiblarning asarlari nashr qilinishlari boshlab yuborildi. Xususan Munis tarixiy asarlarini yoki Munis devonlarini, Ogahiyni tarixiy asarlarini va hattoki Xorazm ziyolilari o'zlarini davrlardagi kitoblar bilan cheklanib qolishgani yo'q, ular o'tmishdagi buyuk ajdodlarimizni asarlarini ham chop qilish kerak degan fikrga borishdi va 19. asr 80-yillarida Alisher Navoiyni
hamsasidagi Hayratul Abror dostonini ham shu bosmaxonada chop qilishadi. Osiyo mintaqasida xususan Misr, Turkiya, Ozarbayjon yoki bo'lmasam Iron mintaqasidagi taraqqiyparvarlarning ishlaridan o'rnak olib Turkistondagi millat ziyolilari, ya'ni biz bugun jadal sifatida ham bilamiz, millat ziyolilari bu sohaga ham e'tibor qaratishga harakat qilishadi. Albatta, ularning nazarida birinchi o'rinda bu ta'lim turadi, chunki ta'limni o'zgartirmasdan turib bu yurtni, mamlakatni, xalqni rivojlantirib bo'lmasligini ular yaxshi bilishardi. Ammo aholini ongini ko'tarishda faqat ta'limni o'zigina e'tibor qaratib qolmaslik kerak degan fikrda ular parallel ravishda ta'limga parallel ravishda boshqa sohalarni ham rivojlantirishga kirishishadi. Xususan teatr, adabiyot va matba, mana noshirlik ishlariga e'tibor qaratishadi. Chunki ta'lim orqali ma'lum bir yoshdagi avlod yoki ma'lum bir cheklangan sondagi insonlar qamrab olinsa, bu teatr, adabiyot, matba orqali bu butun bir xalq qamrab olinardi. Yoshni ahamiyati bo'lmasdi, kasbini ahamiyati bo'lmasdi, ijtimoiy mavqeini ahamiyati bo'lmasdi. Chunki adabiyot qancha ko'paysa, shuncha ko'p insonlar o'qiydi, o'rganadi, fikri ochiladi, o'zgaradi va binobarin bu Turkistonni ham o'zgartiradi degan qarashlar bor edi. 19. asrda Turkiston aholisi o'rtasida nodir qo'lyozma asarlarini ko'plab nusxalarda nashr etib tarqatishdi. Ayniqsa Toshkentda G'ulomiya nomi bilan ma'lum bo'lgan bosmaxona muhim rol o'ynagan. G'ulomiyaning tashkilotchisi G'ulom Hasan Orifjonov o'z faoliyatining dastlabki yillarida O'rta Osiyolik buyuk mutafakkirlarning mashhur asarlarini nashr etishga e'tibor bergan. O'sha davrda bu gazeta va kitoblarni chop etish oson bo'lmagan. Ma'rifatparvar jadidlar o'zlari nashriyot tashkil qilish ishlariga tuzumning ruxsatini ololmagach, o'sha paytda rus matbaachi noshirlari olib kelgan tipografiyalarda kitob va gazetalarini chiqarishga majbur bo'lganlar. Jadidlar bir oz muddat o'zlari chet eldan olib kelgan uskunalar bilan noshirlik faoliyatini yo'lga qo'yganlar. Biroq keyinchalik bu nashriyotlar turli bahonalar bilan yopib qo'yilgan. Jadid ziyolilarimiz dastlab yaratgan kitoblarini bevosita o'sha paytda ana shu imperiya hukumati tomonidan tashkil etilgan davlat hamda xususiy bosmaxonalar, ya'ni tosh bosmaxonalarda qarishganligi, biroq bu ancha murakkab kechganligini ko'rishimiz mumkin. Farg'onada mavjud bosmaxonalar o'sha 30 ta deb ma'lumot keltiriladigan bo'lsa, ana shularning ichida Farg'ona viloyatidagi eng ko'p bosmaxona Qo'qonda mavjud bo'lib, o'sha davr ma'lumotlariga ko'ra 14 ta bosmaxonani tashkil qilgan. Keyinchalik esa o'sha g'ayrat nomli jamiyatning tashkil etilishi va bu jarayonda bu joyda kitob savdosining, kutubxonalarning vujudga kelishi, kitob nashrlarining, gazeta nashrlarining yo'lga qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin. Xususan Obidjon Mahmudov tomonidan tashkil etilgan o'sha bosmaxonada Hadoi Turkiston gazetasi 1914 yil 3 apreldan boshlab chiqa boshlagan va bu gazetaning birinchi soni ipak matosida nashr etilgan. Toshkentning eski shahar qismida ham bir qator o'sha nashriyotlar mavjud edi. Xususan o'sha jadid ziyolarimiz tomonidan nashr etilgan gazeta o'sha O'rta Osiyo umr guzaronligi taraqqiy gazetasi ham ana shunday tipografiyalarda nashr etilgan va tarqatilgan. Dastlabki chiqarilgan gazetada birinchi navbatda uning birinchi sahifasida qayerda chiqarilganligi yoki uning qiymati qancha ekanligi va obuna narxlari aks etgan. Dastlabki paytlarda ular adabiyotlarini yoki bo'lmasam yozgan maqolalarini ommaga yetkazish uchun matbuotni yo'lga qo'yishdi. Bu matbuot uchun biz bilamiz tabiiyki, nashr ishlari, ya'ni bosmaxona ishlari bilan shug'ullanuvchi bir matba kerak. Matbalar dan foydalanish bu o'sha davrda oson ish hisoblanmas edi, chunki har bir chiqarilayotgan kitob, har bir chiqarilayotgan gazeta, jurnal, varaqa, e'lonnoma jamiyatisi borki, o'sha davrda Rossiya mustamlakachi hukumatining cheklovidan o'tar edi. Va qandaydir matbuot ochishni xohlasangiz, qandaydir nashr ishlarini yo'lga qo'yishni xohlasangiz, gazeta chiqarmoqchi bo'lsangiz, albatta o'sha paytdagi Turkiston general gubernator lige devonxonasidan ruxsatnoma olishingiz shart edi va bu ruxsatnomasiz siz hech qanday bu sohada ishlarni yo'lga qo'ya olmasdingiz. Va bu boradagi to'siqlar tabiiyki bosmaxona ishlarini, ya'ni jadidlarimiz tomonidan, milliy ziyolilarimiz tomonidan bosma ishlarini yo'lga qo'yishni biroz oqsatdi. Ammo
Ular bu bilen to'xtab qolishgani yo'q, o'z fikrlarini gazetalarni tashkil qilish orqali yoshga intilish jarayonida agar biz bosmaxona ocha olmasak, biz bosmaxona tashkil qila olmasak, unda ruslarni o'zi tashkil qilgan, ya'ni bu yerga ko'chib kelgan, bu yerda o'sha o'zining g'oyasini yoshni maqsad qilgan adabiyotdan chiqarishga xizmat qiladigan bosmaxonalardan foydalansak bo'ladi-ku degan fikrga borishdi. Va jadlarimiz chiqargan dastlabki gazetalar Taraqqiy, Shuhrat, Urshid, Osiyo kabi gazetalar ana shunday Turkiston mintaqasidagi rus matbalarida, rus nashr uylarida chiqib turadi. Eng ko'p bu sohada yordam bergan milliy ziyolilarimizni gazetalarni chiqarishga yordam bergan matbaxona egasi o'sha paytda Ilm nashriyoti deyiladi. Ilm nashriyoti bilan hamkorlikda qilingan ishlar bu odamni jadidlar bilan hamkorlikda ularni gazetalardan chiqarishga, adabiyotdan chiqarishga yordam berganligini ko'rsatadi. Jadid bobolarimizni, jadid millat ziyolilarimizni nashr ishlariga, bosmaxona tashkil qilish ishlariga qiziqishi kuchayib boraverdi. Bu ayrim millat odillarini hatto mustaqil ravishda bosmaxona tashkil qilishiga ham sabab bo'ldi. Turkistonda ana shunday birinchi bo'lib milliy bosmaxona tashkil qilgan shaxs buyuk jadid bobolarimizdan biri bu Junaydulloh Isoqxon To'ra Ibrat hisoblanadi. Junaydulloh Isoqxon To'ra Ibratni bosmaxonani tashkil qilish masalasidagi g'oyalari bu 1899-yilda o'zini 6 tillik lug'at kitobi bor. 6 tillik lug'at kitobida chop qilish uchun rus nashriyotiga beradi, rus bosmaxonasiga beradi, lekin sens tufayli 2-3 yildan so'ngra nashr qilinadi va bu fikr nega endi tayyor asar, tayyor kitob, bu shuncha yillar cho'zilib ketishi kerak, shuni bir o'zimiz tashkil qilsak, o'zimiz qandaydir bosmaxona ochsak balki bu tezroq va kengroq xalq ommasiga ko'proq kitob yetkazib berish imkoniyati tug'iladi degan fikrga keladi. Va ikkinchidan uni bosmaxona ochish fikrini tug'dirgan omil bu o'sha paytda yangi usul maktablarini tashkil qilib, o'quvchilar uchun darsliklar muammosini kuzatgan edi, darsliklar yetishmayotgan edi va darsliklar nashr qiluvchi bosmaxonalar ham deyarli kam edi. Va bu ikkinchi omil o'laroq uni bosmaxona ochishga sabab bo'ladi. Unday. Va 1907-yili Orenburgga borib, Orenburgdan tosh bosma asboblarini sotib oladi. Ma'lum bir haq evaziga uni berib qolganini ma'lum bir yil davomida qarz sifatida qaytarib berishga kelishib, qiyinchiliklar bilan u asboblarini Namanganga keltiradi. O'zi o'sha shahar hisoblangan To'raqo'rg'onda o'zi otasida qolgan mulk, yer mulk joy bo'lgan va o'sha joyda u hammom qurilgan. Uni shaxsiy o'zining mulk bo'lib hammomini o'rnida u ilk bosmaxonasini 1907-yilda ochishga muvaffaq bo'ladi. Va bu bosmaxona Matbai Ishoqiya nomi bilan ish olib bordi qisqa muddat davomida. Chunki bosmaxonani olib kelish ruxsatnomasi ariza berilgan bo'lsa-da, murojaat qilingan bo'lsa-da, lekin bu ruxsatnoma 1 yil kechikib kelgan edi va 1908-yildagina unga bu ruxsatnomani berishgan edi. Matbai ish boshlagandan keyin, Matbai Ishoqiya nomida ish boshlagandan keyin o'zini ramziga, hatto o'zini belgisiga ega bo'lgan va bu belgi o'laroq quyosh nurlari aks ettirilgan va har bitta bosib chiqargan kitobiga xuddi shu tamg'a muhri bo'lgan. Bu bosmaxona xuddi shu muhr orqali bu tamg'a aks ettiriladi. Quyosh nurini aks ettirilishining sababi bu ilmga intilish, ilm ziyo tarqatish ma'nosida tushuniladi. İlk o'laroq bu bosmaxonada Ibratni o'zini yozgan asarlari, she'rlari nashr qilinish yo'lga qo'yilgan va undan tashqari o'sha davrdagi darsliklar, ya'ni jad bobolarimiz yaratgan, yozgan darsliklar, misol uchun Navar qorini, Adib avval Adib soni yoki bo'lmasa Yer yuzi kabi grafik oyt asarlari yoki bo'lmasa Behbudiyni asarlari, Abdulla Avloniy birinchi muallim, ikkinchi muallim Turkiy Guliston yoxud Axloq. Qolaversa, o'sha o'zlaridan oldingi davrda yashagan Alisher Navoiy, Bobur yoki bo'lmasa boshqa buyuk ajdodlarimiz asarlariga ham murojaat qilingan. Albatta bu bosmaxonaning foydasi juda ham katta bo'ldi, chunki kitoblarni chiqarish bilan cheklanib qolingani yo'q. Bosmaxonada chiqarilgan kitoblarni xalq orasida tarqatish uchun bu bosmaxona negizida faoliyat olib boradigan kitob do'konlari tashkil qilishga kirishildi. Xususan Namangan viloyatining o'zida To'raqo'rg'on, Qo'rg'on, Cho'z kabi shaharlar bilan birgalikda 20 ga yaqin
matbaa sohasida chiqarilgan kitoblarni sotishga ixtisoslashtirilgan kitob do'konlari ishlab turdi. Keyinchalik mablag' yetishmasligi deyiladi. Mablag' yetishmasligi emas, aslida chor hukumatining ko'rsatgan ta'ziqlar natijasida bu bosmaxonaga barham beriladi. Ya'ni to'xtatib qo'yiladi nashr ishlari oradan 3-4 yil o'tgandan keyin. Shunda ham Isxoq xo'yim biroz to'xtamaydi, yana bir bor urinib ko'radi bu nashr ishlarini davom ettirishga va o'sha paytdagi Farg'ona viloyati gubernatoridan Namangan tijorati nomli bugungi kunda agar to'g'ri ta'rif qilsak, Namangan tijorati nomli gazetani chiqarishga ruxsat so'raydi, lekin shu bosmaxonada, ammo bu gazetani chiqarishga ular ruxsat berishmadi, ayni paytda matbani davom ettirishga ruxsat berishgan. Shu bilan ilk milliy matba sohasidagi ishlarimiz ma'lum bir muddatga to'xtab qoladi. Sadrizal Uzoda 1908-yilda Eronga borib, Ali Akbar Dehxudo degan Demokrat gazetasini muallifi o'sha paytlarda Eronda Ozodi Eron, Storai Eron degan gazetalarni muharriri ekan Ali Akbar Dehxudo. Shuni yordamida 8 butdan iborat toshbosmani olib keladilar Samarqandga. Ana shu toshbosma bilan demak o'zbek tojik tillarida bizda Samarqandda gazet jurnallar chop bo'la boshlaydi. Xuddi shu davrda Toshkentda ham, Samarqandda ham, Buxoro mintaqasida ham nashriyotchilik ishlari asta-sekin yo'lga qo'yib bo'linganida 1910-yilda xuddi shu milliy nashrlarni yo'lga qo'yish, kitoblarni tarjima qilish, tarjima qilib xalq orasida tarqatish maqsadlarida Umid nomli ma'rifatchilik, matbaachilik, kitobchilik shirkati tuzilgan. Shirkat ruxsatnomasida, ya'ni ruxsatnoma so'ragan paytida nizomida ko'rsatadiki, nizomidagi maqsadlarimizdan bittasi deydi, turli xil dunyoda rivojlangan mamlakatlarda, xususan rus adabiyoti, turk Iroq, Misr, Sharq adabiyotidagi umumiy insoniy manfaatlarga xizmat qilgan asarlarni, adabiyotlarni olib kelib, tarjima qilib, ularni xalqqa yetkazish maqsadlarimizdan biridir deb ko'rsatib qo'ygan edi. Albatta, bu ishlarda o'sha paytdagi Umid jamiyatining ta'sischilari Munavvar Qorabdurashid Xonov, Badilla Xo'ja, Asadulla Xo'jayev, Bashrulla Asadulla Xo'jayev, Katta Xo'ja Bobo Xo'jayev, Nizomiddin Qori, Abdusamid Qori kabi Toshkentning yirik jadidlari bosh-qosh bo'lishadi. Bu shirkat orqali, demak, yuqoridagi maqsadlar yo'lida ishlar amalga oshiriladi. Samarqandda esa Behbudiy bu ishga bosh-qosh bo'ldi. Aynan Samarqand gazetasini o'zini o'sha matbasida chop qilish orqali yoki oyna jurnal chop qilish orqali bu sohani rivojlantirishga intildi. Va Behbudiy pyesalari nafaqat milliy nashrlarda, ya'ni ilk milliy pyesamiz bo'lib tarixdan padarchi pyesasi nafaqat bu kabi nashriyotlarda, bosmaxonalarda, balki rus matbaalarining o'zida ham chop qilish orqali xalq orasiga kirib bordi. Buxoroda esa buxorolik taraqqiyparvarlar, o'sha Fitrat, Sayidjonov, Usmonxo'ja kabi bir necha taraqqiyparvarlarning tashabbusi bilan Barakat degan bir shirkat tuzilgan. Barakat shirkatining maqsadi ham shu noshirchilik ishlarini yo'lga qo'yish va albatta adabiyotlarni, o'zlarini g'oyalarini, yangilikka targ'ib qiladigan g'oyalarni xalq orasiga tarqatish maqsadlariga xizmat qilgan. Qurat, Tujjor yoki Osiyo nomli gazetalar haqida ham bir qator ma'lumotlar beriladi va bu gazetalarning nashriyoti ham turli joylarda joylashgan edi. Masalan, Shuhrat gazetasini nashr etilishda Turkiston jadidlarining yetakchilaridan bo'lgan Abdulla Avloniy hamda Munavvar Qorining ishtiroki seziladi va ana shu gazetalarning nashriyot bosmaxonasi Abdulla Avloniyning uyida, ya'ni hozirgi kunda o'sha O'rda bo'yida joylashganligi haqida ma'lumot keltiriladi. Yoki Osiyo gazetasining nashr etilishi haqida o'sha 20-asr asrlar jadid ma'rifatparvarlaridan biri bo'lgan toshkentlik yozuvchi Mo'minjon Muhammadjon o'g'lining, ya'ni o'sha Toshkin taxallusi bilan ijod qilgan yozuvchining ma'lumot berishchi, bu gazeta o'sha Chorsi eski jo'va maydoni yaqinida bir eski uycha ichida nashr etilganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. 1897-yil Toshkent aholisi ro'yxatga olinadi. Ana shu jarayonda, ya'ni ana shu ro'yxat natijasida poligrafiya sohasi bo'yicha, nashrchilik sohasi bo'yicha 116 kishi faoliyat yuritgan bo'lib, bularning tarkibidan 33 kishi turkistonlik ziyolilar hissasiga to'g'ri kelish haqida ma'lumot beriladi. Bundan tashqari, kitob savdosi va kutubxonachilik ham keng rivojlangan bu davrda 44 kishi ro'yxati qayd etiladi ana shu ro'yxatga olish jarayonida va bularning 39 kishisi o'sha yerli xalq, ya'ni o'zbek, qozoq, tojik, turkman millatiga mansub kishilar faoliyat yuritishi haqida ma'lumotlar keltirib o'tiladi. 1917-yilgacha bo'lgan noshirchilik ishlarimiz
Mana shu kabi faoliyatlarni ko'zga tashlanadi. 1917-yil fevral inqilobidan keyin esa Rossiya imperiyasining sens milliy nashrlarga milliy matbuot qilgan sens jarayoni o'z-o'zidan yo'qoldi, chunki podshoh imperiyasi qulatildi va uning o'rnida faqat hukumat tashkil etilib, u so'z, matbuot sohasida ma'lum bir erkinliklarni taqdim qildi va bu jarayonlar matbuot nashr ishlarini milliy yo'sinda biroz bo'lsin keng rivojlantirishga yo'l ochib berdi. Lekin bu uzoq davom etgan yo'q. Sovet davri hokimiyat qo'lga olishi bilan eski jarayonlar, eski tartiblar qaytadan tiklandi va sovet g'oyasiga zid bo'lgan har qanaqa narsani chop qilish, adabiyotni chiqarish, kitob yozish o'z-o'zidan taqiqlab qo'yildi. Shu bilan milliy yo'sinda rivojlanib boshlangan matbuot nashr ishlarimiz sovet andozasi asosida bir qolipga solinib, o'sha asosda rivojlantirishga kirishildi. 1920-yilda tashkil etilgan Turkiston davlat nashriyoti, garchi tashkil etilgan bo'lsa-da, ishchi xodimlarning yetarli emasligi bu sohadagi eng katta muammolardan hisoblanar edi. Xususan o'sha murattablik maktabi tashkil etilgan bo'lsa-da, xodimlarning yetishmasligi natijasida faqat xat terishni tezligini o'rgatib, Turkiston davlat nashriyotiga yo'naltirilganligini ko'rishimiz mumkin. Xususan o'sha 21-yildan 23-yilgacha bo'lgan davr mobaynida 6 marta o'sha o'quvchi yoshlarni qabul qilingan bo'lsa-da, ular o'qishlarini tamomlamasdanoq Turkiston davlat nashriyotida faoliyat yuritish yuborilgan. Qolaversa endi milliy kitoblarimiz va nashrlarimizda ham ana shu bevosita sovet hukumati o'zining g'oyalarini singdirishga harakat qilgan. Xususan olib qaraydigan bo'lsak, Shokirjon Rahimiyning o'quvchilar uchun chiqarilgan Alifbo kitobi dastlabki nashrlarga e'tibor berilgan bo'lsak, sof milliylik ruhini o'zida aks ettirgan. Bu kitob keyinchalik uch marotaba qayta nashr etilgan va o'sha 1923-yilda qayta nashr etilgan sovg'a kitobiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ichini bir qator rasmlar bilan, rangli rasmlar bilan boyitilgan bo'lsa, qolaversa uning ichiga endi sovet hukumatining g'oyalarini ham singdirilgan va ana shu g'oyalarga asoslangan bir qator misollarni ham kiritilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu jarayon mustaqillikka qadar davom etdi va mustaqillikdan keyin mustaqil fikr, erkin fikr bildirish huquqiga ega bo'lgan xalqimiz, millatimiz, ziyolilarimiz bu sohadagi ishlarni yangi bosqichda rivojlantirishga kirishdi. Turkiston mintaqasidagi matbuot ishlari, matbuot ishlari, nashr ishlarini bizga chetdan birov olib kelgan emas, ruslar olib kelgan emas. Ruslar keltirgan matbasi faqatgina o'zining g'oyalarini yoshga xizmat qilgan, xolos. Buni tushunib yetgan, buni anglab yetgan bizni xalqimizni orasidan yetishib chiqqan, fikri ochiq bo'lgan ziyolilarimiz, millat oydinlarimiz uzoqni ko'ra bilishdi, Rossiya mustamlakachilik siyosatini tushunib yetishdi va unga qarshi kurash yo'llarini qidirib faoliyatga kirishishadi, ta'limni rivojlantirishadi, adabiyot, teatrni rivojlantirishdi va shu qatorda nashr ishlarini ham rivojlantirishga kirishishdi va bu orqali o'z g'oyalarini xalq orasiga kengroq yoyishga muvaffaq bo'lishdi. Bu o'zining samarasini berdi va shuning uchun ham bu mustamlakachi hukumat ularning huquqini har tomonlama cheklashga kirishdi. Ochilgan matbuot uylarini ham, milliy nashrlarni ham ma'lum bir bahonalar bilan yopishdi yoki ochishga ruxsat so'raganlarga ruxsat berishmadi va bu kabi cheklovlar doirasida nashr ishlarimiz ma'lum bir muddat davomida oqsab qoldi. Lekin baribir butunlay to'xtab qolgani yo'q va o'shalar asos solib bergan yo'nalishda mana bugungi kunda ulkanimiz, butun vatanimiz miqyosida nashr sohasida, matbuot sohasidagi ishlar rivojlantirayotganligini ko'rishimiz mumkin. Agar ular bo'lmasa-da, ular o'rnak bo'lmasa-da, ular bizga qandaydir yo'l ko'rsatmasa-da, biz bugun boshqa bir yo'nalishda, boshqa bir shaklda ketib qolishimiz ham, xatolarga yo'l qo'yishimiz ham mumkin edi. Nashriyotchilik, matbuot sohasidagi tarixni o'rganish bizga mana shuning uchun kerak va bu juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Aytib o'tish lozimki, 19-asrning 70-yillaridan buyon chop etib kelinayotgan gazeta va jurnallar arxivi Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxonadan joy olgan. Bulardan tashqari tegishli arxiv materiallari va ashyolar boshqa manbalarda ham uchrashi tabiiy. Muhimi o'zbek noshirligi tarixining hali tadqiq qilinmagan qirralari juda ko'p. Boshqacha aytganda, ushbu dengiz tubida topilmagan marvaratlar talaygina. Keyingi ko'rsatuvlarimizda biz bu mavzuga yana qaytamiz.